Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dajesti. Studiyada Nilufar To'raxonova. Ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishishingiz mumkin. Ichki ishlar vazirligining sohaviy xizmatlarida ochiqlikni ta'minlash maqsadida jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokida matbuot anjumanlari va press-turlar o'tkazib kelinmoqda. Navbatdagi press-tur Ichki ishlar vazirligi akademiyasida tashkil etildi. Dastlabki lavhamiz shu haqida. Akademiya axborot xizmati boshlig'i yig'ilganlarni ichkariga taklif etib, ta'lim muassasasi bilan tanishtira boshladi. Erkin va ochiq muloqot tarzida o'tgan press-tur kursantlar yotoqxonasidan boshlandi. 600 o'ringa mo'ljallangan yotoqxona hozircha 200 ga yaqin kursant qizga xizmat qilmoqda. Bu yerda dam olish, shaxsiy vaqtda kamchiliklarni bartaraf etish, internetdan zaruriy ma'lumotlarni olish, kitob o'qish kabi talabalar uchun zaruriy barcha sharoitlar yaratilgan. Barcha kursantlar uchun muqaddas hisoblangan ulkan saf maydoni garnizon bo'yicha eng kattasi hisoblanadi. Bu yerda o'tkaziladigan tadbirlar haqida press-tur ishtirokchilariga akademiya boshlig'i o'rinbosari ma'lumotlar berdi. Shundan so'ng jurnalistlar va blogerlar o'quv jarayoni bilan tanishishdi. Har biri 200 o'ringa mo'ljallangan umumiy ma'ruzalar zali, maxsus metodik xonalar, zamonaviy kompyuter texnologiyalari va eng muhimi malakali professor-o'qituvchilar. Bularning barchasi kelajakda huquqni muhofaza qilish organlariga oliy yuridik ma'lumotga ega bo'lgan kadrlarni yetkazib beruvchi asosiy ta'lim dargohidagi kursantlarning puxta bilim olishlari uchun safarbar etilgan. Dars mashg'ulotlari davomida o'qituvchi va murabbiylar jurnalistlarning barcha savollariga javob berdilar. Olimpiya talablariga javob beruvchi zamonaviy suzish havzasi va ko'plab sport turlari bilan shug'ullanish imkoniyatiga ega bo'lgan zal, mashg'ulot xonalariga kirib ko'rish imkoniga ega bo'lgan press-tur ishtirokchilari bunday sharoitlardan unumli foydalanib, samarali natijaga erishgan yosh sportchilar bilan ham tanishdilar. 48 gektar maydonda joylashgan akademiyaning umumiy maydonini deyarli aylanib chiqilgandan so'ng axborot resurs markazidagi anjumanlar zalida ichki ishlar organlari uchun kadrlar tayyorlash, islohotlar va istiqboldagi vazifalar mavzusida akademiya boshlig'i polkovnik Rustam Xatamov ishtirokida matbuot anjumani tashkil etildi. Ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga akademiya boshlig'ining o'zidan javob olishdi. Shu tarzda ichki ishlar vazirligi akademiyasiga uyushtirilgan press-tur o'z yakuniga yetdi. Ichki ishlar vazirligi sohaviy xizmatlarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash maqsadida ko'plab islohotlar amalga oshirilmoqda. Hududiy kinologiya xizmati uchun yangi biriktirilgan maxsus jihozlangan transport vositalari ham islohotlarning uzviy davomidir. Navbatdagi lavhamiz mazkur avtomashinalarni xodimlarga topshirish marosimidan. Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 9 sentyabr kunidagi 750 sonli ichki ishlar organlarining kinologiya xizmatlari faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida hududiy kinologiya xizmatlarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash ishlari olib borilmoqda. Respublika ichki ishlar organlari kinologiya bo'linmalariga maxsus jihozlangan Damas avtotransport vositalarini tantanali topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirining o'rinbosari polkovnik Bekmurod Abdullayev so'zga chiqib, jinoyatlarni ochish va qidiruv ishlarini olib borishda kinologiya xizmatining ahamiyati katta ekanligini ta'kidladi. Kelgusida bu xizmatni yanada rivojlantirish, malakali kadrlarni tayyorlash, zamonaviy metodlarni qo'llagan holda xizmat itlarini parvarishlashga alohida e'tibor berilishi belgilanganligini aytib o'tdi. Tadbirda shuningdek hozirgi kunda kinologiya bo'linmalariga yaratilayotgan sharoitlar ta'sirotiga yuzasidan iste'fodagi soha faxriylari va hududiy kinologiya xizmati faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshliqlari o'z fikrlarini bildirib o'tishdi. Damas avtotransport vositasini qo'shimcha jihozlari qulayliklari shundaki, xizmat itlarini voqea joylariga o'z vaqtida ta'minlab berish, ya'ni jinoyatchilikni issiq izidan fosh etishda juda ham qo'l keladi. Bugungi kunga kelib prezidentimizning Ichki ishlar vazirligining kinologiya xizmatiga alohida bo'layotgan e'tibori va tashabbuslaridan biz o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va kelgusidagi xizmat faoliyatlarimizni yanada sidqidildan bajarishga va'da beramiz. Shundan so'ng Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari qo'mondonligi, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi va viloyat Ichki ishlar boshqarmalari kinologiya bo'linmalari xodimlariga jami 51 ta maxsus jihozlangan Damas avtotransportlarining kalitlari topshirildi. Chindan ham ichki ishlar tizimida kinologiya xizmatining ahamiyati va roli salmoqli hisoblanadi. Sohani rivojlantirish esa zamon talabidir. Shunday ekan, moddiy texnik bazani mustahkamlash va tizimga yangi islohotlarni joriy etish ishlari jadallik bilan davom ettiriladi.
Tergov organlari faoliyatini isloq qilish. Bu tizimda xizmat qilayotgan xodimlarning malakasini oshirish, sohaga zamonaviy umum e'tirof etilgan metodlarni joriy etish asosiy vazifalardan biri sifatida belgilangan. Shu maqsadda Ichki ishlar vazirligi, Tergov departamentining hududiy boshqarmalari xodimlari uchun navbatdagi o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. Joriy yil boshida O'zbekiston Respublikasi prezident huzurida kengaytirilgan tarzda o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida ichki ishlar organlarida tergovga qadar tekshiruv, surishtiruv va dastlabki tergov bo'limlarida jinoyat protsessini yuritishni sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish, fuqarolarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini ta'minlashni kuchaytirish hamda qiynoqlarga solish, muomalada bo'lish va jazolashning boshqa shafqatsiz, g'ayri-insoniy yoki qadr-qimmatni tahqirlovchi turlarga yo'l qo'ymaslik va sohaga axborot kommunikatsiyalarini joriy etish yuzasidan topshiriqlar berilgandi. Ushbu topshiriqlarning ijrosini ta'minlash maqsadida Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti bilan hamkorlikda kuni kecha barcha viloyat surishtiruvchi va tergovchilar uchun Ichki ishlar vazirligi akademiyasida malaka oshirish darsi bo'lib o'tdi. Bugungi tashkil etilgan yig'inga barcha tuman shaharlardan O'zbekiston Respublikasining har bir hududidan 60 nafar tergovchi va surishtiruvchilar chaqirilgan, jamlangan bo'lib, ular hozirgi kunda kelajakda amalga oshiriladigan ishlari bo'yicha o'z bilim va ko'nikmalarini oshirib borishmoqda. Darslar davomida xodimlarga psixolog mutaxassislar tomonidan tergov surishtiruv jarayonida so'roq qilinuvchi shaxs bilan qanday suhbatlashish va uning psixologik emotsiyalari orqali javoblarini tahlil qilish bo'yicha atroflicha tushuntirildi. Bu kabi malaka oshirish o'quv darslari natijasida jarayondagi protsessual xato va kamchiliklarga yo'l qo'yilishini oldini olish ko'zda tutilgan. Jarayon yakunida esa kurslarni muvaffaqiyatli tamomlaganlarga sertifikatlar topshiriladi. Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan joriy yilning 18-aprel kunidan boshlab yurtimizda karantin qoidalari yana kuchaytirildi. Garchi qat'iy tartib biroz yumshatilgan bo'lsa-da, hali karantin qoidalari to'liq bekor qilinmagan. Biroq fuqarolar oraliq masofani saqlash va tibbiy niqobdan foydalanish kabi oddiy tartiblarga deyarli amal qilmay qo'yishdi. Belgilangan qat'iy chora tartiblarini ijrosini ta'minlash maqsadida ichki ishlar organlari xodimlarining aholi ko'p to'planadigan jamoat joylari va bozorlardagi nazorat tadbirlarini yozishda davom ettirmoqda. Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan joriy yilning 18-aprel kunidan boshlab yurtimizda karantin qoidalari yana kuchaytirildi. Bunga sabab esa albatta koronavirus kasalligining xalqimiz orasida o'tgan davrga nisbatan oshishi hisoblanadi. Garchi qat'iy tartib biroz yumshatilgan bo'lsa-da, hali karantin qoidalari to'liq bekor qilinmagan. Biroq fuqarolar oraliq masofani saqlash va tibbiy niqobdan foydalanish kabi oddiy tartiblarga deyarli amal qilmay qo'yishdi. Belgilangan qat'iy chora tartiblarining ijrosini ta'minlash maqsadida ichki ishlar organlari xodimlari aholi ko'p to'planadigan jamoat joylari va bozorlarda nazorat tadbirlarini o'tkazishni davom ettirishmoqda. Chilonzor tumanida joylashgan Farhod dehqon bozorida o'tkazilgan tadbirda guvoh bo'lish mumkinki, bu yerda savdo qilayotgan tadbirkorlar ham, xarid qilish uchun kelgan fuqarolar ham karantin qoidalarini bekam ko'z bajarishmoqda deb aytib bo'lmaydi. Kimdir tibbiy niqobni nomigagina yuziga tortib, undan o'z salomatligini asrash maqsadida emas, shunchaki so'raganda ko'rsatish uchun ilib olgan bo'lsa, kimdadir umuman tibbiy niqob yo'q. Savdo qilish chog'ida maxsus qoidalarga rioya qilmaslik holatlari ham juda ko'p. Bozor radiouzelida karantin qoidalariga rioya qilishni targ'ib qiluvchi so'zlar yangrab turibdi, biroq bunga ko'pchilik e'tibor qaratmayapti. Hududga biriktirilgan patrul post xizmati xodimlari tomonidan har bir rastada tushuntirish ishlari olib borilib, tegishli ko'rsatmalar berildi. Qoidalarga bepisandlik bilan qaragan shaxslarga nisbatan esa belgilangan tartibda chora ko'rildi. O'z sog'ligimiz o'z qo'limizda. Arzimaslik tuyulgan holatlarga e'tiborsizlik qilib, yaqinlarimiz va atrofimizdagilarning salomatligini ham xavf ostiga qo'ymaylik. Karantin qoidalariga rioya etilishini ta'minlash yuzasidan o'tkazilayotgan nazorat tadbirlari Yunusobod dehqon bozorida ham davom ettirildi. Profilaktika inspektorlari ishtirokidagi tadbirlar davomida ko'plab sotuvchi va xaridorlarning tibbiy niqobsiz harakatlanayotganliklari, ko'p hollarda savdo rastalaridagi sotuvchilar belgilangan maxsus talablarga rioya qilmayotganliklari aniqlandi. Bozor ma'muriyatining ta'kidlashicha, mas'ullar tomonidan har qancha ogohlantirish ishlari olib borilishiga qaramasdan, tadbirkorlar tomonidan qoidalarni qo'pol ravishda buzish va beetiborlik holatlari davom etmoqda. Bozorning kirish eshigi oldida boshlangan tekshiruvlar har bir rastada olib borildi. Tadbirkorlar va fuqarolar o'rtasida profilaktik tushuntirish ishlari o'tildi. Qo'pol ravishda qoidabuzarlik sodir etgan shaxslarga nisbatan belgilangan tartibda chora ko'rildi. Aslida bu borada kimdir bizni nazorat qilib, tibbiy niqob taqib yurish haqida ogohlantirishi shart emas, chunki salomatligimiz o'zimiz uchun kerak. Shunday ekan, karantin qoidalariga rioya qilib, belgilangan talablarni bajarishni kanda qilmang.
28 апрель күні Тошкент метрополитенінің Чилонзор юнәлішіде техник носозлик юзеге келді. Нәтижеде юлуучы пойз вагонлары тоқтап қалған. Худуттан навбаттагы метро бекетіге эвакуация қылынды. Юзеге келген холат хақыда батасыл навбаттагы лапқамызды танышыңыз мүмкін. Joriy yil 28 aprel kuni ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent metropoliteni Chilonzor yo'nalishining Milliy bog' va Navza bekatlari oralig'ida harakatlanib kelayotgan poyezd vagonlari to'xtab qolganligi va fuqarolarning keyingi bekatgacha metro liniyasidan piyoda qaytayotganligi aks ettirilgan videolar hamda turli fikrlar tarqaldi. Ichki ishlar vazirligi transportda xavfsizlikni ta'minlash bosh boshqarmasi matbuot xizmatining xabar berishicha birlamchi xulosaga ko'ra, elektropoyezdning tok qabul qilish moslamalarida yuzaga kelgan nosozlik tufayli kontakt relsiga 71 metr masofada talofat yetgan va elektropoyezd tashqi ko'prikdan Navza bekati tarafga 100 metr masofa ichkariga kirib to'xtab qolgan. Kecha soat 17:25larda metropolitenda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, elektropoyezd avariyaviy to'xtagan joydan poyezd ichida bo'lgan jami 338 nafar yo'lovchi evakuatsiya qilingan. Hozirda ushbu texnik nosozlik holatining kelib chiqish sabablari ekspertlar tomonidan o'rganilmoqda hamda metropoliten mutaxassislari tomonidan nosozliklar bartaraf etilmoqda. Mazkur xabar yuzasidan voqea joyiga ushbu sohaga oid barcha mutasaddilar va tezkor guruh a'zolari chaqirilgan. Ayni kunlarda metropolitenning har bir liniyasida yuqoridagi holatlar kelib chiqmasligi uchun maxsus texnik xodimlar tomonidan o'rganish va tekshirish ishlari olib borilmoqda. 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan ichki ishlar vazirligi xodimlari hamda vazirlik ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan bir guruh yoshlar 2-chi jahon urushi qatnashchilari va mehnat faxriylari xonadonlariga tashrif buyurishmoqda. Ichki ishlar vazirligi rahbariyati bir guruh yoshlar bilan birgalikda 2-chi jahon urushi qatnashchisi nafaqadagi ichki ishlar vazirligi xodimi Abduvohid Obidovning xonadoniga tashrif buyurishdi. Nuronisi bor uyda chindan ham o'zgacha fayzu tarovat bo'ladi. Bugun ko'plab nevarayu evaralar quchoqda umrguzaronlik qilayotgan Abduvohid ota uchun ichki ishlar vazirligi alohida namunali orkestr shaxsiy tarkibi ham saf tortdi. 1943 yilda ikki amakisidan so'ng frontga otlangan 18 yoshli toshkentlik yigit g'alabaga munosib qo'shib 1949 yilga qadar Belarusiya va Ukrainada xizmatini davom ettirib, urush asoratlarini bartaraf etish yo'lida kamarbasta bo'ldi. Ukrainada tahsil olib, vatanga qaytgach, ichki ishlar organlari tizimida faoliyat yuritdi. Uzoq yillik mehnat faoliyatidan so'ng nafaqaga chiqib ham uyda o'tirgisi kelmadi. Tinimsiz harakat va mehnatda suyagi qotgan Abduvohid ota 80 yoshga kirguncha yosh avlodga tahsil berdi. Bugun ko'ksi medallar shodasiga, ko'ngli esa xotirjamlik va quvonchga to'lgan qahramonimiz sermazmun hayot yo'li haqida so'zlab, xonadonga tashrif buyurgan mehmonlarning chinakam hayratiga sabab bo'lmoqda. Otaxon bilan suhbat davomida, ayniqsa yosh avlod vakillari o'zlari uchun yangi olamni kashf etishdi. Ichki ishlar vazirligi tomonidan 2-chi jahon urushi qatnashchilarini yo'qlash va ularning holidan xabar olish kabi tadbirlar davom ettirilmoqda. 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaga munosib hissa qo'shgan vatandoshlarimizni e'zozlash, ularga hurmat-e'tibor ko'rsatish maqsadida Ichki ishlar vazirligining bir guruh xodimlari faxriylarning xonadonlariga tashrif buyurmoqda. Bugungi tinch va osuda kunlarni kuzatib, suronli urush yillaridagi qiyinchiliklar bir-bir ko'z oldidan o'tayotgan Afanasiy Ivanov frontning eng qaynoq nuqtalaridagi janglarda ishtirok etgan. Ishtirok etganda ham qo'lida merganlik miltig'i bilan hal etuvchi muhim va xavfli vazifalarni bajargan. Xonadoniga kirib kelgan ichki ishlar organlari xodimlari vazirlik ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan yoshlarni ko'rib quvongani bejiz emas. Boisi Afanasiy Danilovich urushdan qaytgach tinchlik osoyishtalikka hissa qo'shish maqsadida ichki ishlar tizimida uzoq yillar xizmat qildi. Tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining o'rinbosari kabi mas'uliyatli vazifalarni bajardi. Hayoti kitoblarga sig'mas, sarguzashtlarga boy bo'lgan qahramonimiz yoshlarga urush yillaridagi hodisalar haqida so'zlab berdi. Albatta, bu inson kabi oramizdagi afsonalarni qadrlamog'imiz darkor. Xotirjam va osuda, tinch va totuv hayotimizning sababchilari aynan ulardir. 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Ichki ishlar vazirligi va Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari 2-chi jahon urushi qatnashchisi mehnat faxrisi Qahhor ota Xolmatovning xonadoniga tashrif buyurishdi. Urush boshlangan vaqtda Qahhor ota endigina 15 yoshga to'lgandi. Yuragida vatan tinchligini asrash hissi hamma narsadan ustun bo'lgan yosh yigit chaqiruvga labbay deb javob berdi va eng oldingi saflarda xizmat qildi.
urushdan qaytgach ham xalq osoyishtaligini asrash maqsadida ichki ishlar tizimida faoliyat yuritdi. Bugun ko'rgan kechirganlarini yoshlarga so'zlab berayotgan Qahorjon ota farzandlarining rohatini ko'rib yashamoqda. Xonadonga tashrif buyurgan ichki ishlar vazirligi ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan yoshlar urush yillari, urushdan keyingi qiyinchiliklar haqida o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilishdi. Qahoriddin Xolmatov esa o'sha kunlarni eslar ekan, bugungi dorilamon zamonga shukrona aytish kerakligi, tinchlikni ko'z qorachiqdek asrash zarurligi haqida o'zining pand nasihatlarini berdi. Dasturimiz orqali namoyish etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Shu kabi boshqa yangiliklarni Ichki ishlar vazirligining ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifalari orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.